Bunisi bilan nima qilamiz? Sinabon. Tak, bizga kerak bo'ladi. Farosat, 1 stakan sut, 2 ta chiroyli tuxum. Oy. Shak. Saryog', dro'jja solamiz, shakar solamiz. Mana qiymat bo'lib ketibdi. Aralashtiramiz. Xamir bo'lguncha solamiz. Whenever I'm alone, you make me. We never know. Вот, xamirim tayyor bo'ldi. Oh my god. 1 soat turadi bu. 1 soat turgandan keyin yoyamiz. Va nihoyat birinchi marta pishib chiqdi. Oh my god. Mana shunaqa to'rtburchak qilib olamiz. Ikkiga saryog' surtamiz. Qochay oyog'im tegib yurmagan. Guruchni 80 gradusga pechga tiqamiz. Bilmayman necha soatga qizarguncha. Maydasinib bo'lib pishdi. Hozir bunga moloko qilamiz. Sinabon tayyor. Rahmat. Sizlar bilan ko'rishguncha, всем пока-пока.